Assalomu alaykum chorva ishqibozlari va chorva obunachilari. Obuna bo'lmay kuzatayotganlar bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang. Like va kommentariyani bosib tashlanglar. Mana semental urug'qa so'rayotganlar uchun. Bo'ylari orqasi 1.50, oldi 1.45 chiqyapti. Endi picha-picha plyus minusi bor. Qani? Keling bitta. Ash. Yuvosh mol mana. Ekranda telefon nomerlarini qoldiraman. Aloqaga chiqib kelishaverasizlar. Narxlariga kelsak, narxi 50 million deyapmiz. Endi aloqaga chiqib kelishaverasizlar. Urug'qa so'rayotgan akalar uchun zo'r, chotki novvos. Orqalari ham mana holati yaxshi.